Assalomu alaykum, hurmatli Nog'oraxona fuqarolari. Biz Narpay tuman Xalq bankini xodimlarimiz, men o'zim ayol o'rinbosariman. Sizlarni mana shu 2026-yil yangi produktlarimiz bilan tanishtirgani keldik. Ya'ni jismoniy va yuridik shaxslar uchun ajratiladigan kreditlar bo'yicha. Bular quyidagilar: biznesga ko'mak, hamroh, moliyaviy ommabop, yoshlar uchun ajratiladigan kreditlar. Keyin 312, ya'ni bu yuridiklar uchun ajratiladigan kreditlar. Mana shu bo'yicha tanishtirmoqchimiz. Hamroh bo'yicha ajratiladigan kreditlarimiz bu aynan xotin qizlar uchun. Hamroh bo'yicha qarang, xotin qizlarga mana shu imtiyozli kredit, ya'ni 20% dan yillik stavkasi 3 yildan 7 yilgacha ajratiladi. Mana shu sug'urta asosida yoki ishlovchi kafil asosida beriladi.